Assalomu alaykum, yangiliklarga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugungi axborotlarimizni UZ LED kompaniyasiga oid muhim yangilik bilan boshlaymiz. Dastur taqdimoti bilan studiyada Zebo Mirzayeva. Zamonaviy LED ekranlar ishlab chiqarish va o'rnatish sohasida ishonchli va professional kompaniya sifatida faoliyat yuritmoqda. Kompaniya tomonidan taklif etilayotgan LED ekranlar yuqori aniqlik, kuchli yorqinlik va barqaror ishlashi bilan ajralib turadi. Reklama, tadbirlar hamda shahar infratuzilmasi uchun mo'ljallangan zamonaviy yechimlar bugun UzLED tomonidan muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. UzLED O'zbekistonda birinchilardan bo'lib LED ekranlarni taklif etgan. LED ekran bizda dunyoning oldi kompaniyalardan eng sifatli, hamyonbop va eng asosiysi tejamkor energiya bilan yorqin ranglarda uzoq muddatga xizmat qiladigan LED ekranlar faqat bizda. Tanlovda adashmang. Murojaat uchun aloqa telefoni 71 lik kodi bilan 203 23 23. Ko'p yillik tajriba yorqin tasvir bilan.